Ajab aqli rasoyoring go'zal xulqi qamar bo'lsa, tavozeli malak simo nasab garchi bashar bo'lsa. Bo'lib ozoda xolisi biram uylar saranjomliq, idishlar tozadir, o'rni sarishta ham basar bo'lsa. Xato qilsa o'git bersang, ko'zin doim tikib yerga, tasadduqman begim deb ul so'zinchin mu'tabar bo'lsa. Tabassumliq qaboq chitmas, ishi Alloh rizosidir. Fidodir der shirin jonim, agar yorim so'rar bo'lsa. Shariatni tutib ustun, kechib nafsi havosidan. Gapirsang gar hadis, oyat ko'zidan yosh to'kar bo'lsa. Salaflarga muhabbatliq olib o'rnak rumaysodin, ishi vaqtingki xush qilmoq, g'amingdan boxabar bo'lsa. Kechib zar zebu ziynatdan javob qilsa Humayrodek halol jufti bilan birga tahajjudda turar bo'lsa. Chiqib ko'chaga bul fosid zamonda tashvishing ortur, kulib hovlida nozi yuz g'amingni ketkazar bo'lsa. Firoqi o'rtasa dilni olur jon g'amzasi o'qdik. Pishirgan har taomi ham asal navlot shakar bo'lsa. Buningdek vasfga molik bo'lsa yoring gar kulib baxting, nisor ayla aga joning nasibang shul qadar bo'lsa. Sabab bo'lgan kishini ko'p duo qilgin munib dildan, xudo rozi bo'lsin deb iltijo ayla sahar bo'lsa. Muallif Munib rahimahulloh. عضت شفتي وفركتي.